Bugun 3 may, Jahon matbuot erkinligi kuni. Bu sanada 4-chi hokimiyat egalari matbuot va so'z erkinligi bayramini nishonlaydilar. Ushbu kunda dunyo miqyosida ulkan tadbirlar o'tkaziladi. Ommaviy axborot vositalari erkinligi jabhasida erishilgan yutuqlar, bu boradagi to'siq va muammolar muhokama etiladi. Ya'ni matbuot erkinligi sarhisobi amalga oshiriladi. Sana tarixiga to'xtalsak, 1991 yilning 3 may kuni Namibiyaning Windhoek shahrida matbuot erkinligiga bag'ishlangan xalqaro anjuman o'tkazilgan. Unda Afrika davlatlaridagi gazeta va jurnallarning muharrirlari dunyo hukumatlarini ommaviy axborot vositalari erkinligini ta'minlashga, jurnalistning haqiqatni yuzaga chiqarish yo'ldagi harakatlariga imkon berishlariga da'vat qilishgan. Uchrashuv so'ngida esa matbuot erkinligi to'g'risidagi deklaratsiya imzolangan. Oradan 2 yil o'tgach, 3 may Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Jahon matbuot erkinligi kuni deb e'lon qilinadi. Shundan boshlab bu sana dunyo miqyosidagi xalqaro bayramga aylanib ketdi. O'zbekistonda ham bu sana keng nishonlanadi. Chunki 4-chi hokimiyat darajasiga tenglashtirilgan ushbu soha vakillarining faoliyati keng yo'lga qo'yilgan. Xususan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligining 2023 yildagi ma'lumotlariga ko'ra, yurtimizda faoliyat ko'rsatayotgan ommaviy axborot vositalari soni 2140 taga yetgan. Ular orasida telekanalimiz UzReport TV ham mana 10 yildirki aholiga tezkor va xolis ma'lumotlarni yetkazib, media olamida o'z o'rniga ega bo'lib kelmoqda. Albatta, erkin so'z, erkin matbuot jamiyat ravnaqining eng muhim shartlaridan biridir. Har qanday jarayonda xolis va haqqoniy so'z ayta olish kishidan tezkorlik, fikrchalik, katta mas'uliyat talab etadi. Qiziqarli bo'lishi bilan birga mashaqqatli, ba'zan xatarli ham bo'lgan bu soha vakillarini rag'batlantirish uchun mamlakatimizda Oltin qalam milliy mukofoti ta'sis etilgan. Shuningdek, nodavlat tele va radio kanal jurnalistlari uchun ham maxsus Renessans milliy mukofoti joriy etilgan. 2023 yil dekabr oyida bo'lib o'tgan taqdirlash marosimida telekanalimiz muharriri Nigora Hasanova gender tenglik munosabatlarini yoritish bo'yicha eng yaxshi jurnalist nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritgan edi. UzReport telekanali Hasanova Nigora. Nigora Hasanova ushbu nominatsiya g'olibasiga aylanmoqdalar. Sahnamiz markazdan joy egallashingizni iltimos qilgan bo'lar edik. Mana shunday baxtli daqiqalardan sana munosabati bilan o'z kasbiga sodiq qolgan holda tinmay halol mehnat qilayotgan ommaviy axborot vositalari vakillarini UzReport TV ijodiy jamoasi nomidan muborakbod etamiz. Hayotimizning turli jabhalarida sodir bo'layotgan turli voqea hodisalarini aholiga aniq va tezkor yetkazish yo'lida mehnat qilayotgan hamkasblarimizning ishiga muvaffaqiyatlar tilaymiz.